Mana buqalarni yomonlari chiqdi mana. Angusni. Bu yerga uni tonna bogirlar deyilmaydi mana angus zot bu narsa baribir zotda mana ko'ringlar ikkita yomoni chiqdi. Mana shu hozir 62 mingdan живой вес ga berilmayapti hozir. Qancha chiqadi? Taxminan buni kommentariyada fikrlarni qoldirib ketinglar. Tonnaga yaqin chiqsa kerak ana. Obunachilar 62 mingdan berilmayapti. Ana. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon Uz kanali hamda Chorva Uz kanali hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda Buqov ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugun biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga Yangiqo'rg'on chorva bozoridagi narxlarni qo'ldan kelgancha baholo qudrat yoritib ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Videolarimizga yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekranning o'ng tomonida qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalang, bir kuzatib borgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Mana ko'ryapsizlarmi? Anguslarda o'ta yiriklari chiqdi mana angus buqamiz. Ikkita. Bunisi keyin bunisi. Ha, 62 mingdan живой вес ga berilmayapti. Aka, bulardan yana bormi? Endi kelyapti. 62 mingdan bermayapti ular живой вес ga. Oyog'iga nech puldan? 55 dan so'rayapmiz. 55 milliondan. Ha. 55 milliondan oyog'iga ekan. Живой вес ga 62 mingdan berilmayapti. Gap yo'q. Boqqanga ham shunchalik rahmat. Aka, shu otlarga telefon raqam aytib qo'yaveramizmi? 94lik 237 15 11. 90 To'rtlik 94lik 237 15 11. 237 15 11 ha? Ana 94lik 237 15 11. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar shu qozlar bo'lsa. 62 mingdan 62 mingdan живой вес ga berilmayapti, gap yo'q. Rahmat aka, bozorlarni bersin. Tushmadimi savdolar hali? Bo'ldi. Gap yo'q. Oyog'iga 55 milliondan kam bor deyishyapti, живой вес ga 62 mingdan berilmayapti. Narigisi. Gap yo'q. Дальше davom etamiz inshaalloh. Bu ola kimdan ekan bu ola? Sizdanmi aka? Nech pul deyapsiz buni? Bak 23 qilyapti. Ha ha, 23 million qilishyapti. Hozir narx, ha, realni ha? Kuragi bormi yo'qmi buni? 23 million. Ha, savdo bo'lyapti ekan. Ha, shuni olamiz. Buzov hali. Hali buzov. Molga qo'yadiganlar. Ha. Ichadi zo'r ekan. Yana bormi bulardan aka? Bundan bitta mayda qog'ozlari mayda. Ha, telefon raqam aytib ko'ramiz shu hozir aka. Sotaveramizmi? Ha, bo'ldi, mayli, rahmat. Bozoringiz bersin. Bunisi bilmasa egasi kimligini, ha? Buni egasini bilmadim. Ha, bo'ldi, rahmat. Bozoringiz bersin. Kerak narsalar chiqdi ekan. Bular kimdan ekan? Shvedlar bular. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, tuzumsiz? Assalomu alaykum, tuzumsiz, rahmat. O'zlar yaxshimi? Ha, qochmoqlar endi bittalar. Ha, sizlar YouTube'ga nima qilyapsan? 53 millionga yo'q. Ikkalasi 53 millionga. Berilgan yo'q. Yo'q. Mana buni 28 ga yo'q. Qaysi mana chekkada qora, ha? Qaysi kanal? Iqboljon uz kanali aka. Bunisi 28 ga berilmayapti, ikkalasi 53 millionga berilmayapti. Bular qanchadan bo'lyapti? Bular sizlardan biz, ha? Kura buzgan buzmagan bular. 28 27 ham berilmayapti. Mana birinchidagi, ha? Bunisi 27,5 ga berilmayapti. Bu ham o'sha akalardan ekan mana. Qaysi 27,5 ga. Javob keladi 260 ta. Kuragi bormi yo'qmi aka bularda? Bor, ha? Ishani yeb ichon sinovi bor edi xolos, ha? Sinovga beraveramiz, ha? Telefon raqam aytib qo'yaramizmi shu hozirga? Bu egalari nima? Ulom aka. Qani? O polvon akami? Aka telefon raqam aytib qo'yaylik shu hozirga. Men bilmayman, o'zlari ana shu bola nima bo'lyapti? Ha, bo'pti, mayli. Telefon raqam yetishmadi. Lekin yirik narsalar, mana shular ikkalasi 53 millionga berilmayapti ekan ikkalasi. Mayli. Bu yiriklarni egasini bilmadik kim ekan. Bo'pti, gaplashamiz, va oladi. Mayli, YouTube'ga chiqqisi kelmadi egalarini, mayli. Dальше davom etamiz. Bular sotilibmi olinib bular bilmaysizlarmi aka kimlar aka? Assalomu alaykum. Xudoyjon aka, assalomu alaykum. Rahmat, o'zinglar yaxshimi aka? Bizimchilar. O'zingiz yaxshimi aka? Rahmat, Xudoga shukur. Bugun nechta ovchi sog'di aka bugun Yo'q, hozir? bugun chiqmadim. Ov chiqmadingizmi? Tomoshaga. Ha, yaxshi. Ha, mayli. Xudo tinchmi axir? Rahmat. Mayli aka, gaplashamiz. Sog' bo'ling. Boshlarsiz. Bular kimdan ekan urasizlar bular? Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi aka? Tuzukmisiz? Charchamasdan? Nechi pul deyapsiz bularda aka? Bularni uka savdosi hozir 48. 48. Jupiga. Ha. Berilgan yo'q. Kura buzgan buzmagan bular? Yo'q, yo'q, zo'r. Buzov hali. Dominachilar mana rossiyskiy parodani hozirlari chiqdi o'zi ham. Jupiga 48 millionga berilmayapti ekan. Savdosi bo'pti 48 millionni ko'ribdi kelasi. Hali buzov ekan. Gap yo'q lekin buzovligida shunchalik bo'lsa ana. Kura bo'lsa bundan ham katta bo'lib ketar ekanda bular ha tonna bo'lib ha. Zo'r. Bular Ha. Yeb ichari sog'lomligi sinamog'i bor ha. zo'r. Nechi pul baho so'rayapti o'zi? Yo'q, 55 deyapti. 55. Kami bor. 48 ga berilmadi. Qo'lsida sotamiz. Faqat oyog'iga ham yo televizorga ham kelishaveramiz. Oyoq esa. Oyog'iga ham. Veskadan taroziga bo'lmaydi bular. Telefon nomeri aka? 91. 90 Birlik. 91lik 694 694 47 20. 47 20 ha? Bo'ldi aka, rahmat. Bozor bersin, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ha, sehri. Qaysi biri aka sizdan? Bunisimi? Bunisi. Nechi pul deyapti aka buni? 19 million so'radi. Ha, 19 millionga berilgan yo'q. Mana bu obunachilar 22 million kam bor deyapti, deyishyapti, 19 million so'rabdi ana shuni. Ana. Nechi pul deyapsiz Greyfordni? Oldingizmi? 22 million. 22 million deyapti. Yeb ichari sinamog'i boradi xolos ha. 19 millionga qo'l chizsa sotamiz. 22 million kami bor. Ularda yana bormi? Telefon raqam aytib ko'ramiz ishqibozga. Yuragi bitta dehqonchilik Ha. sotamiz, ya sotamiz. Mayli, rahmat aka, bozorlar bersin. 22 million baho aytishyapti, 19 millionga berilmadi, lekin gap yo'q. Ko'chati chiroyli ekan, yaxshi. Дальше davom etamiz, hurmatli obunachilar. Bu ko'chatlar kimlar ekan bular? Bugun to'polonchi novvoslar ham ko'p chiqdi bugun ha. Bular egalari kim, kimdan ekan bular? Kimdan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, tuzukmisiz? O'zingiz yaxshimi? Nechi pul qilyapti aka buni? 16,5 so'rashyapti, bermayapti. Bunisini. Bularichi? Bular sheriklar. Ha, sheriklardan ha. Mana shuni 16,5 so'rashyapti ekan, berilgan yo'q ekan. Ha, shu birinchida ekan, hurmatli obunachilar. 16,5 million so'rashibdi. Bulardan yana bormi? Telefon raqam aytib ko'ramizmi? Bor. 94lik, 94lik 242, 242 22 37. 22 37. 37 ha? Bor, mana shunaqa olasidan. O'zingiz nechi pul so'rayapsiz bunga? 18. 18 so'rayapsiz. Ishqibozi bormi buni ishqibozi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Bo'ldi kuyancha. Yaxshida. Ana ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Iqboljonimiz kanalidan aka. Ana. O'zingiz yaxshimi do'stim? Qaramabman. Jonozmi? Ana, hurmatli obunachilar aloqaga chiqaverasizlar ana. 18 million kam bor ekan, 16,5 million so'rashdi ana. Hurmatli obunachilar aloqaga chiqaverasizlar.